Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Biroz oldin eshik taqilladi. Shoshapisha darvoza tomon yugurdim. Uning kelishini qayerdan ham bilardimki. Eshikning ochilishi ila uyning har yerini gul hidlari qopladi. Yuzi quyoshning chiqishi kabi nurli edi. Kipriklari uzun edi. Ko'zlarining qorasi va oqi tiniq ajralgan edi. Soqoli to'la va qattiq edi. Qoshlari egri va bir-biridan ajralib turardi. Tong nurini go'yo uning ko'zlaridan olgan kabi edi. Tun qorong'uligini go'yo uning sochlaridan olgan kabi edi. Go'zal nima bo'lsa yer yuzida uning go'zalligini tasvirlamoq harakatida edi. Go'zalligini so'z orqali tasvirlamoq, ifoda etmoq mumkin emasdi. Gapirishi tushunarli edi va gaplashgan sayin unga oshqardim. Inson ichidan yana biroz gapirsa, eshitsam deb xayol surardi. Ammo hali hamon yuziga boqa olmasdim. O'zimni uning yuziga boqishga loyiq his qilmasdim. Bir payg'ambar eshigimga kelsa, buni qayerdan ham bilardimki? Bir on ichkariga kirishini o'yladim va qo'rqdim. Chunki uyim betartib edi. Chunki uyim bir payg'ambar ko'rish uchun munosib emasdi. Mehmonxonaga to'g'ri yugurdim. Ammo gunohlar bilan to'lgan bir hayotni bir necha daqiqada o'nglash mumkin emasdi. Ichida bir harom bormi deya e'tibor bermasdan ko'rgan barcha seriallarimni o'chirdim. Mamnun bo'lish uchun yoki mehmonxonaga joynamoz qo'ysammi? Yoki kitob javonimning eng ustiga Qur'on qo'ysammi? Bilolmay qoldim. Biroz vaqt kuting, yo Rasululloh. Uyim sizning ko'rishingiz uchun munosib emas chunki. Juda oz qoldi, yo Rasululloh. Hozir tamomlayman. Kompyuterning tushunarsiz ekran rasmini almashtiryapman. Televizor ko'rish uchun moslangan divanimni yig'ishtiryapman. Ammo hali hamon Rasululloh eshikda kutyapti. Ajabo, uzotning yonlariga borsam, namoz o'qidingmi? Deb so'rasalarchi, nima qilsam, narsalarni joyini almashtirsam, qayerni tozalasam ham bo'lmayotgan edi. Shijoat topib, yonlariga bordim va shunday dedim. Uyim sizning ko'rishingiz uchun hech munosib emas, yo Rasululloh. Borgan joylarida eng kichik bezaklarni ham hatto e'tibordan chetda qoldirmagan bu ko'zlarim endi uyatdan yerdan boshqa joyga boqa olmasdi. Ichgan ichimligimning ichidagi shakarini, tuzini, gramini totigan tilim suvsizlikdan qurigan edi. U zot tez yura boshladi va men ham boshim egik holda u zotning izidan bormoqdaman. Uyimning sharmandagarchiligi yetmagani kabi, harom hidi anqigan ko'chalardan yurishimiz uyatimni yanada orttirdi. Yo'limizning teparog'ida qarindoshimning choyxonasi bor edi. U yerda bir choy ichsak, yuraklari taskin toparmidi? Ammo qarindoshimning tili yomon edi. Agar u zotning oldida ham so'kinib gapirsa, men nima qilardim? Yurishda davom etdik. Chunki hech bir do'stimni yoniga keta olmasdik. Chunki ular bilan Rasululloh haqida hech ham suhbatlashmagan edik. Ularga hech eslatmaganim Rasulullohni yo tanishmasa, men nima qilardim? Va yurishni davom ettirdik. Yo'lda o'tirish uchun u zotga hech qayerni ko'rsata olmadim. Nima ham deyolardimki, yo Rasululloh, bu yerlar sizni hech eslamasdan o'ynab kulgan mehmonxonalarim. Yo Rasululloh, bu yerda sizni ismingiz aytilmagan, ammo men kayfu safo qilgan ko'chalar. Yo Rasululloh, bu yer basmalasiz ovqat yegan restoranim. Tushundimki, faqat uydagina emas, tashqarida ham Rasululloh bilan bora oladigan hech bir joy qolmabdi. Rasulullohmi uyimga juda erta keldi? Yoki
yoki men u zotga juda kech qoldimmi? Ammo bu videoni ko'rayotgan uchun hali kech emas. U zotning yo'lidan ketsangiz, shafoatidan umid bor. Tanangiz harakatga keladi. Ko'mirlaringiz olmosga aylanadi. Haromning qo'lini ushlasa qo'llaring. O'tga boqayotgan bo'lsa ko'zlaring, la'natlamoq bo'lsa so'zlaring va Rasulullohsiz kechayotgan bo'lsa kunlaring, men Rasulullohni sevaman dema. Aslo. Chunki sevgi isbot istar. Qaysi oshiq har fursatda sevishini aytmasligi mumkin? Qaysi oshiq hayotini sevgani uchun yashamasligi mumkin? Aslida biz sevishni makkali bir yetimdan o'rganmadikmi? Uhud bizni sevar, biz Uhudni derken, hatto bir tog' ham sevishni u zotdan o'rganmaganmidi? Nima bo'ldi bizga? Qalbimiz tog'dan, toshdan ham qattiq bo'ldimi? Sevgan sevganining sevganlarini ham sevmasmidi? Bu videoni ko'rgan siz ham bizni tushunmasangiz, biz nima qilamiz? Yusuflarni biz faqat kitoblardanmi o'qiymiz? Maryamlar faqat tushunchalarimizdami qoladi? Mus'ab faqat 6-asrdanmi izlaniladi? Buning bunday bo'lmasligini ko'rsatishimiz kerak emasmi?